Alaykum, do'stlar, qadrdonlar, ko'rishinglar mumkin, bizga shunaqangi materiali жатка li. Mana, ko'ringlar, azizlar, sifati вообще такой прям dazmol ham qilmaysizlar, ichki qismlari havo fiber bo'ladi. Mana, Junior firmasidan etiketkalari ham ko'rishinglar mumkin, azizlar. Bular gipoallergen bo'ladi, umuman terlatmaydi, ranglari ocharilmaydi. Azizlar, bemalol xurmashini solib ishlatishlar mumkin. Bundan tashqari ushbu komplektimizni ichida mana bu простыня si 250 ga 240 bo'ladi и ikkita наволочка si bo'ladi, azizlar. Наволочка larning размер i 50 ga 70 bo'ladi. Bemalol kir mashinaga solib yuvib ishlatishinglar mumkin. Bu yoqda ko'ryapsizlar, rasmdagi bilan birga bir chiqadi, размер lari евростандарт. Azizlar, bularimizni shunaqa mingta rangidan bor. Bu yoqda ko'rishinglar mumkin. Серый si, mana sarig'i va boshqa ranglarda наличие da bor. Do'konimizga kelib bemalol o'zingizlarga kerakli bo'lgan mahsulotni xarid qilishinglar mumkin. Narxlarni bilish uchun kommentariyaga plyus belgisini qoldiringlar.